Assalomu alaykum, biz o'zi yaqindan kuzatgan aziz aka-ukalar va singillarimiz kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek jigarlar Qizlobod TV kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Men sizlar bilan Qizlobod TV admini Nazar Baliqul. Buni bugun biz Shahritoz moshin bozoriga keldik aziz aka-ukalarimiz. Hozir sizlar so'ragan moshinlarni narxi navolarini bilib o'tamiz. Aziz aka-ukalar barchangizga rahmat. Barchangizga xursandman. Ushbu qo'llab-quvvatlab podrushka qilganingiz meni jigarlar. Aziz obunachilar, buni birinchi moshinimiz Hijibek so'ragan obunachilarimizga. Hazır narxini olarını bilib o'tamiz. Imkoniyatlaringiz bo'lsa, mana shu videolarimizni do'stlaringizga, tanish bilishlaringizga tarqatib yuborish istagingizdan chiqmasin, ularga ham aytingki, shu videomiz tarqatib yuborsin. Lekin auditoriyamiz ko'p bo'lsa, o'zimizga ham juda yaxshi bo'ladi, jigarlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz akajon, zo'rmisiz? Nechi pul deyapsiz bu narsa to'chaqdi? 30 ta. Mana azobunachilar 30 ming somon deyapti. Nechinchi yil? 95 yıl. Kod tutarsa gelirken olsak 95 yıl azı. Gaz benzin mi? Gaz benzin. Gaz benzin akan. Malat. Ucadları yangı, numarı yangı. 4 tabalon paçka. 3 gün buldu urulganıga. 4 tabalon paçka 3 gün buldu urulganıga. 3 gün buldu. Kaça var dokümetik aşıga? Dokümente yanagil to avuz kaça. Yanagil avuz kadar borakın dokümeti. Bugun turasmi? Mayl lazım o'sha ishni olib yuray va a'zo obunachilar va Hijibek so'ragan obunachilarimizga Hijibek qayerdan aka bu? Shartizi o'zidan ekan o'zgizotirgan obunachilar mana mashinaning ichkari salonlari. Xo'p, mana ichkari salonlari rola boylar. Patologlar. Mana orqa sedena. Hammasi gubkavat, tubkavat, hammasi qilingan aka. Gubkavat qilingan darvozalar, ha? Gubkavat qilingan polis patalog hammasi yangi. Murojaat uchun telefon nomer berasizmi? Beraman. Ayting. 93 467 76 2-0. Telefon qilasiz azaku, ismingiz nima akajon? Ismim Bekzod. Bekzod akamiz ko'taradi murojaat uchun mana Hijibekning telefon nomeri egasining. Mana Lasetta so'ragan obunachilarimizga. Keng qan bu yoqqa qarang qani. Xo'p, mana Lasetta so'ragan obunachilarimizga nechi pul deyapsiz buni? 40 ming somon, ha? Nechinchi yil? 2008-yil. 2008-yil qotsa kelayotgan bo'lsa. 2008-yil mana Lasetta 40 ming somon deyapti. Gaz benzinmi? Benzin. Benzinda o'zi ekan. Dokumenti qancha qadar bor? Yangi qilingan, 15 kun ma 20 kun ma bo'pti. Dokument yangi qilinibdi. Xo'p, mana ichkari ham bo'ldi. Ichkari salonlarni ham albatta ko'rsatamiz, jigarlar. 4 ta darvoza elektropaketmi? Ko'ryapsizlar, elektropaket oynalari. Oynalari elektropaket. Avtomat korobka ekan. Motor nechi bo'lardi? 1.6 motor. Mana, mashinani ko'ryapsizmi? Mashin o't deb turibdi. Orqa sedena mana. Rang kamchiligi yo'q mashinda. Balonlar ham yaxshi. Mashin nima uchun sotyapsiz aka? Egasi Rossiyaga ko'chib boryapti shuni. Aha. Mana Lasetta so'ragan obunachilarimizdan murojaat uchun telefon nomer olamiz sog'amizdan. Mashinani buni yig'ib o'ting. Hozi obunachilar mashinani egasini telefon nomerini so'raymiz. Ayting. 93 934 934 4094. 4099 a? 94. 94 da 4090 94. 93 934 4094. Aha. Hozi obunachilar telefon qilasiz, ismingiz nima? Qarjov. Harjo akamiz ko'taradi telefon qilasizlar. Lasetta so'ragan obunachilarimiz uchun. Mana aziz obunachilarimiz uchun, yanaki bizni kuzatib turgan, mushkunda qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimiz uchun mana sizlarga mana astra aziz obunachilarim, mana sizlarga Abdulla akamizni tavsiya qilaman. Moskva va Moskovskiy oblastda yurgan aka-ukalarimizga mana granitsiya uchun komfort moshinini ko'rib turganlaringizdek komfort borib kelasizlar.
dokumentlaringizda qanaqadir muammo bo'lsa, prosrochnima, arxiv va pechatmi, qanaqadir muammolaringiz bo'lsa, ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Abdulla akam sizlarga xizmatlaringizda. Bu Abdulla akamiz haqida hozirroq sizlarga ma'lumot bersam, akamiz Tojikistonning Leninsk degan joydan bo'ladi azobunachilar. Bemalol telefon qilingizlar. Boshinda nima deymiz? Tavsiya qilamiz. Yillik 2000 somon deyapti azobunachilar. Nechinchi yil? 99-yil Gotsasa kelganmiz. Gaz benzinmi? Ha, gaz benzin. Gaz benzin ekan. Mayli. Asraja karavona? Ha, karavon ishlansin. Ha. Mana balonlar ko'ryapsiz azobunachilar. Pachka turibdi. 1 yillik dokument. 1 yillik dokument qancha bor? 1 yillik. 1 yilda. Qayerda ekan mashin? Lenovo'da olmuyor. Lenovo'da ki ha? Lenovo'da mı aşın? Lenovo'dan ki yanık mı aşın? Maladeyiz. Yıllık 2000 saman. Bana maaşı biraz cartla sivit çöktük ya. Kora sivit diyene timbe olur. Yıllık 2000 saman da yaptı. Elbette az o evi varma yok mu? Nemo için sütü yap soruyemiz. Yıkın o salancı gelir. Yama maaşına çıkamaydı. Yenek. Güzel ki kuyruğunuzda bir yaşlı ustağına yapınızlar. Bana içkarını kuru yaptı. Tap tazza. Qo'yib ortilmagan, nega aytganda, mol ortilmagan, chotka, bolam ichak qilsa chiqib kelmaydi, gapni ochiqda. Konsanerlar ishlaydimi akajon? Hamma yo'q, konsaner bor. Konsaner ishlaydi ekan, hamma narsasi bor ekan. Mana patologlar ko'ryapsiz, patologlar chotka turibdi. Ya nima uchun sotayapsiz akajon buni? Forter olamiz. Forter olasizlar, ha? Maoshim oyib yo'q. Yo'q, oyib yo'q, garantiyasi bilan beraman. Maoshimning oyibi yo'q deyapti azobini ochilar. Mana orqa salonlari. Ha, mashinani oldiga o'ting endi. Murojaat uchun telefon nomer berasizmi? 93 4-1 4-1 248 248, ha? Ha. Ismingiz nima? Nozim telefon qilyapti. Nozim, Nozim buratimiz ko'taradi. Bemalol telefon qilishingiz mumkin mana shu Asraj karavon olamadagi obunachilarimizga. Ya şöyle yap. Mana Hacıbek sorağan obunachilarimiz uchun 45.000 somon deyapti. Yiliga kelsak 97-yil. Svetini ko'ryapsizlar, jaltlab turibdi. Shartos mashin bozorida. Bugün 4. dekabr, adashmasam. 4. dekabrda mana Hajibek klass yemka qilyapmiz. Shartuz mashin bozorida. Ranger chirmagan, ko'ryapsiz azobini ochilar. Qara salonlari. Hop, gaz benzinmi aka bu? Musiqa o'chib turasizmi? Azobunachilar ichkari salonlari, gaz benzinmi? Benzin. Benzin holi o'zi, ha? Benzin holi o'zi ekan azobunachilar. Patologlar. A, murojaat uchun telefon nomer berasizmi? 93 428 8444 ha? İsminiz nima deydi? Ha. Xo'p, qancha dokumenti bor buni? Dokument mashinda? 1 yil dokumenti bor ha? 1 yil dokumenti bor, yangi qilinibdi, to'g'rimi? Telefon qilasiz aziz ko'kullar, bog'lanasiz akamiz bilan. Nech pul ekan? Qayerda aka mashin? Qabadiyon. Qabadiyonda mashina. Nech pul ekan? 45.000. Shunaqa gaplar. Mana Prosta karavon so'ragan obunachilarimizga. Svitni ko'ryapsizlar, qanaqa svitligini? Hozir necha pul dedi narx-navosini bilamiz, imkoniyat boricha.
Narx navasini bilamiz, jigarlar. Nechi pul deyapsiz buni? Har bir ming. Aha. Mashinani ko'ryapsizlar? 35 taka. 35 ming saman, ha? Nechinchi yil bu? 97-yil 35 ming saman deyapti buni. Prosay karavon. Gaz benzin mi? Gaz benzin. Bir yıllık dokümeti kandı? 10 ay var yani. 10 ay var ha? 10 ay bir yıllık dokümeti var ki gaz benzin eke muaşın. Gaz benzin 4 takışta yangı. 4 tabalan yangı ha? 4 tabalan yangı eken. Anlaşın ağa kaplar. Bu oluş kança bula bunu? Şimdi kilişemiz eken. Şuna lazım abone açılır bana. İçkari salonlarını bir kurs etmemiz. İmkanat bu arıça. Ha, mana ko'ryapsiz aziz obunachilar orqa salonlari. Sidinalar. Murojaat uchun telefon nomer berasizmi? Qani yozing. 987. 987 03 05 09. Qayerda mashina? Beshkent Varashilovda mashina aziz obunachilar mana. Telefon qilasizlar, bog'lanasiz. Ismingiz nima akajon? Ulug'bek. Ulug'bek do'stimiz ko'taradi. Mana. Shunaqa gaplar. Menga Ulug'bek. Bo'ldi. Mana Mercedes sechka so'ragan obunachilarimiz uchun mana Mercedes bugun xudo xolamsa syomka qilamiz, narxini olani bilamiz. Qavdiyondan ham mashina? Nechinchi yil bu mashin? 2000-yil. 2000-yil. Narx qancha? 80 ming somon deyapti. 2000 yıl bu otostasiya keletken misal, narxi keletken 80 bin saman da yaptı. Motor neçi bula? 1.8 abiyom. 1.8 abiyom eken. Yılbık, bana maaşını kurturken busun. Şagırt, iptal ayakta bas, padres yakıp car. Mena, az avlanışım, motorlar toz atırıptı. Birinci damı kır ahlak tavalı mı izlerdim ne yaptın? İzlep. Toz zama ciri. Bana balonlar paçka? Özünüki ramaşka. Ramaşka özünüki ha? Bir yıl oldum ogan edin. Vagondan. Bir yıl oldum vagondan ogan sen. Az obunachilar bir yıl oldun vagondan olingan ekan bu Mercedes. Ne çağmak rakam? Mana. Darvozalar norg'i tomonidan kelamiz. Ichkari salonlari. Hamma narsasi bor, monitor, panitor dedi-ku, shunaqa narsalari bor ekan aziz obunachilar. Mana patologlar vabshe chotka tip zavodskiy patologlar, ha? Patologlar zavodskiy. Orqa sedina. Shunaqa gaplar. Xo'p, endi murojaat uchun telefon nomer berasizmi mana shu Mercedes-nikini? 93 93 688 688 0506 0506 ismingiz nima? Sobirjon. Sobirjon akamiz ko'taradi jigarlar, telefon qilasizlar, bog'lanasizlar. Mashin Qavdiyondiki. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlar uchun Xijivik so'rovi obunachilarimiz ko'proq. Hozir narx-navosini bilamiz. Qancha deyapsizlar buni? 30 ming somon deyapti. Nechinchi yil? 96. 96-yilga 38 ming. Gaz benzinmi? Gaz benzin. Dokument qancha qadar bor? 8 oy bor, ha? 8 oy dokumenti bor ekan tugashiga. Xo'p. 30 ming somon narx, ha? Yana muomilasi bor. Yana muomilasi bor. Murojaat uchun telefon nomer berasizmi Xijibikda? 93 938 1954 ha? İsminiz nima akajon? Umid. Umid akamiz ko'taradiganlar bog'lanasizlar. Ichkari salonlarni bir olamiz, albatta.
Ana. Hop, mana ko'rib turibsizlar az obunachilar ichkari salonlari. Telefon qilasi yo'q. Telefon qilasiz, bog'lanasizlar. Mana Astraji Hijibek chiqibdi az obunachilar Shartuz mashin bozoriga. Hozir narxi navolarni bilib o'tamiz. Shartuz mashin bozoriga chiqdi endi aka. Qancha deyapti kan buni narxini? 65 ming. Nechinchi yil ekan? 2004 deganday qilyapti. 2004-chi yil. 2004-chi yil 65 ming somon deyapti. Yana muomalasi bor-a? Mana chiqarish salonlari. Shunaqa gaplar. Mana sedan so'ragan obunachilarimizga, a'zo obunachilar, hozir narx navosini bilamiz. Necha pul deyapsizlar buni? 30 ming somon-a? 30 ming somon aka, nechinchi yil? 95. 95 got ustasi kelganda 95-chi yil. Gaz benzinmi? Gaz benzin. Qancha dokumenti bor? Dokumenti tugagan. Dokument tugagan, ha? Dokument tugabdi a'zo obunachilar. Motorlar. Sedan so'ragan obunachilarimizga. İmkanat borcha mana. Syomka qilib ko'rsatyapmiz sizlarga. Mana ichkari salonlari. Mayli, hoz bir minut. Sedinalar, potoloklar. Mana a'zo obunachilar ozgina netolayotgan bo'lsak uzr, ming bor uzr so'raymiz. Endi qo'ldan kelgancha mana mashinada ishlarni senga ko'rsatyapmiz. Mana orqa salonlari. Mana shunaqa gaplar. Qisqa javob qo'yamiz-da, borib telefon nomerini so'raymiz mashinada egasini. Telefon nomeri berasizmi murojaat uchun? 501 91 91 01 71. 01 71. Ismingiz nima? İsmim Ulug'bek. Ulug'bek akamiz ko'tara. Mashin qayerda ekan? Shartuz uzuniki. Telefon qilasiz, a'zo obunachilar bog'lanasiz murojaat uchun. Xo'p, mana mashin egasini telefon nomerini so'ramoq bilaman. Endi mashin ega. Necha pul deyapsiz akajon buni? 65 daqiqa. 65 ming somon, nechinchi yil? 2003. 2003-chi yil ekan buni. Got ustasiga kelayotgan bo'lsak, nima kamchiligi bor aka buni? Kamchiligi yo'q akam. Kamchiligi yo'q, 100% amajir, ha? 100%. Murojaat uchun telefon nomer berasizmi? Murojaat 93. 93. Yana 93. Yana 93. 869. 869. 93. 93. Ismingiz nima? Fayzali. Fayzali do'stimiz ko'taradi. Xo'p, qayerda ekan aka bu mashin? Qayerdan sizlar? Mashin Chirikdan. Chirikni mashin ekan, Chirik setin ekan. Bemalol telefon qilingiz, a'zo obunachilar bog'laningizlar. A'zo obunachilar, mana Forter 1 sotiladi ekan Shartuz mashin bozoriga chiqibdi. Hozir narx navolarini bilib o'tamiz. Nechinchi yil? Hammasini o'zingiz video davomida o'zingiz ko'rasizlar. Buni Forter olmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Hozir telefon nomer va necha so'mga sotilishini bilamiz. Necha pul deyapsiz buni? 60 ming somon deyapti. Yana kelishasizlar, ha? Yana kelishadi a'zo obunachilar. 1 yil dokumenti bor ekan, yangi ekan. Nechinchi yil bu? 2000-chi yil ekan. Ko'zim nechiga necha akajon? 1.65 ga 2 ekan ko'zib. 2 yarimdan ham uzoqroq ekan deyapti egasi. Albatta, kelasizlar ko'rasizlar yana o'zlaringiz. Mana Forter olmoqchi obunachilarimiz uchun. Ko'p obunachilarimiz Forter so'rayapti, mana sizlarga mana Forter. Xo'p, az telefon nomerini olamiz. Murojaat uchun telefon nomer so'raymiz. Mana. Nechinchi yil bu Forter? 2000-chi yil dedingiz, ha? 2000-chi yil. Telefon nomerini berasizmi murojaat uchun? 93 910 464. 4464, ha? To'g'ri aytdimmi? Ismingiz nima?
Bahrom akamiz ko'taradiganlar telefon qilasizda bog'lanasiz mana Fortel murojaat uchun. Nech pul deyapsiz? Mana sedan so'ragan obunachilarimiz uchun. Nech pul deyapsiz buni? 52 000 somon deyapti sedanni. Az obunachilarimiz shartsiz mashin bozoriga chiqibdi bugun. Qayerdagi mashin? Shartsiz o'ziniki, ha? Shartsiz o'ziniki ekan az obunachilar. Xo'p, nechinchi yil bu? 97-yil, ha? Kod tutsasiga kelganimizda 97-yil, narxiga kelayotgan bo'lsak 52 000 somon. Gaz benzinmi? Benzin. Xolo benzinni o'zi ekan. Nima deymiz? 1 yillik dokument qanday? Uyingacha dokumenti bor ekan. Mashina kamchiligi yo'qmi? Yo'q. Mashinada kamchiligi yo'q. Mana biron yerda tirnalmagan, sovulmagan. Bloki. Mana darvozalar elektropaket, to'g'rimi? Nechtasi? İkita oldiniki elektropaket ekan. Mana ichkari salonlari, azoblanib tansaner bormi deyman? Tansaner ishlaydi, ha? Tansaner ishlaydi, birdan kirgandan bildimda issiqqan o'tirtgancha. Orqa sedenalar. Mana. Xo'p, murojaat uchun telefon nomeri olamiz. Murojaat uchun telefon nomeri berasizmi? 906 35 45 45 ha? Ismingiz nima? Sanjar. Sanjarbek, do'stimiz ko'tarib olasizlar. Mana a'zo obunachilar Corolla 1 so'ragan obunachilarimiz uchun. Ko'ryapsizmi, mashina vobshe chotka turibdi. 80 000 somon narxi? 80 000 somon narxi. Nechinchi yil? 205. Yili qot tusgasi? 2005. 2005 ha? Motor necha ekan? 1.2. 1.5. 1.5 motor. Mana shartuz mashin bozoriga chiqibdi az obunachilar. Osha chotka mashin. Xo'p, asta. Aha. Ichkari salonlari, azobunachilar mashinaning orqa sedinalar. Tog'a, sizga telefon qilaman, murojaat uchun telefon nomer berasiz endi. Navatse. Navatse. 865. Aha. 5858. 5858. Al nomerim mashina 58 58. Ha. Bo'ldi, gap yo'q. Mayli, a'zo obunachilar shu nomer bilan bog'lanasizlar, mana shu mashinani olmoqcha ko'pramiz bo'lsa. Mana Shartoz mashin bozoriga Astraji Hijbek chiqibdi a'zo obunachilar, hozir narxi navolarini bilamiz. Qancha deyapsizlar buni? 42 ta. 42 000 somon deyapsiz. Savdosi bu. Nechinchi yil? 98. 98-yil. Gaz benzinmi? Gaz benzin. 98-yil gotsasi kelayotgan bo'lsa jigarlar. Elektropaket 4 ta bo'ladi. 4 ta, 4 ta bo'lsa elektropaket. Elektropaket injektor. Injektor. Motor necha bo'larkan? Shu 1.6. 1.6. 1 yillik dokument qanday? Martgacha. Martgacha 1 yillik dokumenti bor ekan. Nima sotyapsizlar buni? Moshin ko'rsatasiz, sotish kerak. Bitta moshin bor, chiqardik. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Xo'p, mana a'zobunachilar ko'ryapsizlar. Ichkarini ham olamiz, bitta-bitta sotga olib olaylik buni har tomondan. Mana shunday sizlarga muvaffaqiyat tilab, Alloh shukr shunday tursa. Xo'p, ichkari salonlarni ko'rsatamiz. Mana birinchi yerini tinilmagan, ha? To'g'rimi? Birinchi yeri tinilmagan. O'zingiz ham ko'ringizlar. Rodnoy kraska. Rodnoy kraska deyapti. Motor necha bular?
1.6 motor ha? Mana 4 ta oyna elektropaket. Zarniyam elektropaket. Zarniyam elektropaket ekan. Mana sidinalar, darboza. Mana patologlar, patologlar o'zini radnaymi? Radnay o'ziniki ekan patolog. Nomiya elektropaket. Ya, bu ham elektropaket ha? Orqa sidinalar. Nima deymiz? Murojaat uchun telefon nomer berasiz endi. Mayli. Turis 08 67 84. Ha, ismingiz nima? Abdulvohid. Kim? Abdulvohid. Abdulvohid akamiz jigarlar. Mana shu mashinada egasi javob berasiz sizlarga. Telefoniga. Mana mikroavtobus so'ragan obunachilarimizga buni ko'ryapsizlar. Gazelmi mikroavtobusmi bu? Ne, Mercedes Vito. Mercedes Vito. Nechta pul deyapsizlar buni? 65 yuqdan bering, bu savdo mashab mo'nda bor. Narxi qancha dedingiz? 65. 65 ming so'm ha? Yana muomalasi bor. Yana muomalasi bor ekan 65 ming so'm. Nechinchi yil? Novadash. Novadash ha? Kotusiyasi. Sarılka mı, benzin mi? Sarılka. Sarılka idik az o gunaşlar. Neç? Müracaat için telefon numarı biraz mı? 0-5-0-0-6-6. İsminiz ne? Cafar. Cafar akamız kutur ağacıgalar. Bunu çok kutusuyum, kalk kursu tam sana cihazını. Nechta odam ketadimi? 8 ta. 8 ta. 8 ta odam ketadi. Mana azobunachilar kimgadir mana shunaqa mashin kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana Mercedes sechka so'ragan obunachilarimiz uchun necha pul deyapsiz narxini? 80 ming so'm yana muomalasi bor ekan azobunachilar. Nechinchi yil? 99. 99-yil kotusiyasi kelayotgan bo'lsa. Motor necha 1.8 mi? 1.8. Motor 1.8. Panorovkachi? Panorovka yozdam bo'lgan bunda. Yozdam bo'lgan panorovka bo'lgan. Buni azobunachilar. Balonlar. Ko'rasiz, tiyomli. Tanirib ko'rilgan darvozani, 4 ta darvozaga ham. Chiqara salonlari. Orqasi dina. Patologlar. Biron yerda kamchilik yo'q qo'shqaydi. Yana kelib ko'rasizlar o'zlaringiz. Hop, murojaat uchun telefon nomer ayting. 1013-88-43-43. Toshchalarga o'tavering. Yasasiz, ashudash, chilsa, chilsa. Ismingiz nima? Sayjamol. Sayjamol ha? Azobunachilar telefon. 80 ming so'm yana muomalasi bor, yana arzon bo'ladi jigarlar. Bemalol telefon mumkin. Mashin qayerda ekan? Shartsiz. Dushanbidan kelgan azobunachilar dan birma shart uzatib turib mashin. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Azobunachilar mana shartsiz mashin bozorini ham qo'ldan kelgancha syomka qilib oldik. Barchalaringizga rahmat. Mana shu kunga qo'llab-quvvatlab kelganlaringiz uchun. Mana shartsiz mashin bozori jigarlar. Mana odam juda ko'pchil. Sovuq bo'lyapti azobunachilar. Hozirga qaylar qadar qor tushganmi? Yo qor tushmoqchi bo'layapti endi. Unda sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar.